Assalomu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolingiz yaxshimi? Endi darsimizning davomi 7-dars. Men yaxshi, senmi yaxshi. Hayotni o'zgartiradigan 4 xil pozitsiya. Bugungi bu dars, bu qatimliq darsimiz kitobning eng muhim va eng cho'nqur bobi. Agar siz bu qatimliq darsni tushungansiz, tushunib olasangiz, faqat bu kitobda emas, balki nurg'un insonlarning nimishqa o'xshamagan o'ylaydiganligini tushunishga boshlaysiz. Bugun biz bir savolni o'tirib qo'yamiz. Nimishqa ikki odam o'xshash qiyinchilikqa duch kelsimi, biri umidvor bo'ladi, yana biri umidsiz bo'ladi. Farq ularning aqlidimi, emasmi? Yo'q, farq ularning aqlida emas. Farq ularning hayotga bo'lgan asosiy pozitsiyasida. Undaqda biz buning uchun bir misol bilan tanishib o'taylik. Ya'ni ikki bola bor. O'xshash bir sinfda o'xshash nomer oldi imtihonda. Ya'ni har ikkilisi 60 nomer oldi. Biri uyga qaytib keldi. Bu qatim yaxshi nomer olmay qoldim. Kelar qatim tirishib, tayyorlikni yaxshi qilib, texadan yaxshi nomer olaman dedi. Yana bir o'quvchi bo'lsa, men aqlsiz ekanman, men hargiz yaxshi o'qiy olmayman dedi. Demakchi bu olgan nomer o'xshash, har ikkilisining nomeri o'xshash, lekin bu yerda tutgan pozitsiya farqli. Endi yazgıcı Thomas A. Harris bu kitobida, ya'ni bu bobda life position degan, ya'ni hayotning pozitsiyasi degan bu hukmni mundaq sharhlab bergan. Har bir odam kichigidan boshlab o'zi haqida va boshqalar haqida bir asosiy ishonchni shakllantirdi. Ya'ni bir aqidani shakllantirdi. Bu aqida ularning do'stligiga, ya'ni boshqalar bilan bo'lgan do'stligiga, nikohiga, ish o'qitiga va o'ziga bo'lgan ishonchiga cho'nqur ta'sir ko'rsatdi degan. U buni 4 xil hayot pozitsiyasi deb tushundigan. Ya'ni birinchi xil hayot pozitsiyasi I am not okay, you're okay. Ya'ni men yaxshi emas, sen yaxshi. Bu eng ko'p uchraydigan pozitsiya. Bundaq odam doim boshqalar mendan yaxshi degan holatda o'ylaydi. U o'zini boshqalar bilan selishtirdi. Xatolikdan ajoyib qo'rqaydi. Boshqalarning tasdiqiga intayin ehtiyojli holatda turdi. Bunun için bir misal keltiraylik. Yani bir adamninki xizmat o'rnida qallasiga nihoyatda yaxshi bir fikr keldi. Lekin uning ichidagi mening gapimni kim anglaydi deb kelgan sado orqali bu ichidagi kelgan yaxshi fikrni deyishga jur'at qilolmadi. Mana biz buni dal I am not okay, you're okay degan pozitsiya keltirib chiqargan deymiz. Endi ikkinchi xil pozitsiya I am okay, you're not okay. Ya'ni men yaxshi, sen yaxshi emas degan pozitsiya. Bu pozitsiyadagi odam menda masala yo'q, xatolik boshqalarda deb o'ylaydi. Yani o daim başkalarını iplaydı, hatalıkını itiraf qilmaydi, daim tanqidni qabul qilmaydi. Misal, o bir işte mag'lub bo'lsa turmuşda, buni bozorning xatolig'i, xaridorlarning xatolig'i, boshqalarning xatolig'i deb hammani boshqalarga ishtirdi. Endi üçüncü xil pozitsiya I am not okay, you're not okay.
men yaxshi emas, senmi yaxshi emas. Bu eng ümitsiz pozitsiya. Bundaq adam hayatning o'zi ma'nisiz deb o'ylashi mumkin. O o'ziga ishonmaydi, boshqalarga ishonmaydi, hamma narsalarga salbiy qaraydi. Endi 4-chi xil pozitsiya bo'lsa, I am okay, you're okay. Men yaxshi, senmi yaxshi. Bu kitobning markaziy ideyasi bo'lgan, ya'ni eng muhim bo'lgan pozitsiya mushundan iborat. Ya'ni men yaxshi, senmi yaxshi. Bu kitobning ismi bu shu. Bu men qimmatli odam, senmi qimmatli odam deganni bildirdi. Ya'ni degan qarash. Lekin bu yerda bir narsaga diqqat qilishimiz kerakki, bu yerda men mukammal degan gap emas, Hargizmi men mukammal degan emas. Yoki men xatosiz degan emas. Bu yerdagi maqsad xatolik sodir bo'lgan taqdirdami, ya'ni men xatolik sodir qilib qo'ygan taqdirdami, men yanalam inson bo'lish sifatim bilan qimmatimni yo'qotmayman degan gap. Bu yerda yana biz bir misol ko'rib boqaylik. Masalan, ikki do'st birlashib bir savdo qildi deylik. Bu savdoda bir mazgil o'tgandan keyin ziyon ko'rildi. Buning ichidagi biri nima deb qaradi deganda, men yarmaydi ekanman, men keraksiz ekanman deb o'yladi. Yana bir bo'lsa, biz hozir xatolik sodir qildik. Biz bu xatoligimizdan o'rganib, ishimizni qayta boshlaylik dedi. Ya'ni birsi o'zi ustida hukm chiqadi, yana birsi bo'lsa, voqelikni tahlil qildi. Mana bu yerda cho'ng farq bor. Endi avtor Thomas A. Harris bu yerda cho'ng xulosalab mundaq deydi. Biz kichikimizda o'zimizni boshqalarga qaraganda ojiz va beqindi his qilgan bo'lg'achqa, shunga nurg'un kishilarning tunji xil pozitsiyasi men yaxshi emas, sen yaxshi degan holatda bo'lishi mumkin deydi. Ammo biz cho'ng bo'lgandan keyin bularni hozir mana shunday o'rganish orqali endi yetilgan holatni shakllantirib, bu xil xato bo'lgan yoki bu xil e'tiqodni yoki bu ishonchni biz qayta o'zgartira olamiz, tekshira olamiz degan gap. Undaqda qarindoshlarim, biz xatolik sodir qilgan vaqtida ichimizdagi ovoz zoti qandoq ovoz? Masalan, men keraksiz, men ishimga yaramayman degan ovozmi? Yoki hamma ishga boshqalar sababchi degan ovozmi? Yoki hamma ishninki ahamiyati yo'q, muhim emas degan qarashmi? Va yoki men xatolik sodir qilib qo'ydim, ammo bu mening qimmatimni belgilamaydi degan qarashmi? Bu o'zimizningki turmushimizga qanday pozitsiyada bo'layotganligimizga diqqat qilishinglarni umid qilaman. Undaq sizlarga bugun mundaq bir topshiriq o'rinlashtirman, ya'ni mashq. Biz qog'ozga 4 jumla yozaylik. Birinchi jumla men yaxshi emas, sen yaxshi. İkinci cümle, men yaxshi, sen yaxshi emas. Üçüncü cümle, men yaxshi emas, sen mi yaxshi emas. Dördüncü cümle, men yaxshi, sen mi yaxshi. Andan o'zingizdan so'rab bakın. Men kundalik hayotımda en ko'p qaysi pozitsiyada yashayapman. O'zingizga rostchil bo'ling. Bu mashqning maqsadi o'zingizni ayiblash emas. Hargizmi o'zingizni ayiblash emas. Faqat o'zingizni tunishdan iborat. Undaqda do'stlar, bugungi xulosamiz mundaq bir jumla bilan xulosalashga to'g'ri keladi, xulosasak bo'ladi. Ya'ni xatolik qilishimiz mumkin, ammo bu bizning qimmatimizni belgilamaydi. Boshqalarmi xatolik qilishi mumkin, ammo bu ularning insonlik qimmatini yo'qotmaydi. Mana bu men yaxshi, senmi yaxshi degan pozitsiyaning asosi. Shuning bilan do'stlar, bugungi
dersimiz müşahede ahırlaştı. Bu qatımlıq dersimizden keyin üzerinde üstüden şu qaysı xil, 4 xil pozisyonun qaysı ekanligini davamlıq bir tekshirib beqishinglarni umid qilaman. Endi kelar qatımlıq dersdə biz nemishqa birli xatolikni qayta takrorlaymiz degan savol ustida muhokama yurgizamiz. Yani bunun cevabı hayat senaryosi, yani life script deymiz. Mush uqumga yo'shirilgan. Yani ba'zida biz o'zimiz sezmagan holda bolalikda yezilishga boshlagan bir hayot plani bo'yicha yashayotgan bo'lishimiz mumkin. Buni tushunish o'zgarishning keyingi cho'ng qadam bo'ladi. Undaqda xo'sh qarindoshlarim, kelarki qatimliq dars ko'rishaylik.